sakkizinchi holat quloqqa moy tomizilsa ham ro'za ochiladi suv tomizilsa ochilmaydi demak moy o'zi ozuqaga o'xshagan bir narsa hisoblanadi yog' deymiz ko'pincha o'sha narsani quloqqa tomizsa ham demak ro'za ochilar ekan lekin suv tomizsa quloqqa ro'za ochilmas ekan to'qqizinchisi qasddan og'zi to'lib qayd qilsa ham qazo tutiladi agar beixtiyor og'zi to'lmay qayt qilsa yoki balg'am qayt qilsa ro'za ochilmaydi demak qasddan og'zini to'ldirib qayd qilganda ham ro'za ochilar ekan o'sha kunda qazosini tutib berilar ekan agar beixtiyor qayt qilib yuborsa yoki og'zi to'lmasdan qayt qilsa yoki taom emas balg'am qayd qilsa ham ro'za ochilmas ekan o'ninchi holat va dorining bemorlik safar majburlash adashish beparvolik yoki shubha kabi shariy uzrlar bilan tanovur qilsa ro'za ochilib qazosi tutiladi yoki shu g'izoni o'sha bilmasdan turib shariy uzr bilan beparvolik bilan yoki shubha kabi narsalar bilan yoki kimdir majburlab yedirsa yoki o'sha beparvo holatda tanovvur qilsa ro'zasi ochilar kan qazosi tutib beriladi beparvo emas ro'za dor ekanligi esidan chiqarib nimadir tanavvur qilib yuborsa ro'za ochilmaydi bu haqida butun ulamolar ittifoq qilgan e, bu turga aynan buni aralashtirib yuborish kerak emas demak bilmasdan ovqat yeb yoki bilmasdan suv ichib yuborsa ro'za ochilmaydi keyin esiga tushib qolsa qolsayani esidan chiqib qolib yeb yuborsa keyin esiga tushib qolsa ro'za ochilmas ekan alloh taolo u insonni mehmon qilgan bo'larekan aksincha va endi o'sha zahoti to'xtatish kerak masalan og'ziga suv solib qo'ygan bo'lsa o'sha zahoti suvni yutmasdan tuflab tashlash kerak bo'ladi yoki ovqat ketib qolgan bo'lsa mayli endi tomog'idan o'tgan qismi o'tib ketadi og'iz bo'shlig'ida qolgan qismini ham og'izdan demak chiqarib tashlash kerak bo'ladi ro'zasi ochilmaydi alloh taolo u insonni mehmon qilgan hisoblanadi endi kimdir majburlab yedirsa yoki beparvolik bilan yesa ro'za ochiladi va o'sha kunda qazosini tutib berish kerak bo'lar ekan o'n birinchisi og'iz chayilayotganda beixtiyor ichiga suv ketib qolsa ro'za ochiladi va qazo tutiladi demak og'zimizni chayayotganimizda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak ichiga suv ketib qolishi kerak emas unda ro'zamiz ochilar ekan qazo tutib berish kerak bo'lar ekan o'n ikkinchi holat boshidagi yoki qornidagi jarohatga qo'yilgan dori ichiga yoki dimog'iga ketib qolsa ko'pincha jarohatga dori qo'yilsa ichimizga ketib qolish holati ham kuzatilib qolishi mumkin yoki dimog'imizga tomog'imizga ham ketib qolishi mumkin bunda ham ro'za ochilar ekan bu holatdan ham ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi o'n uchinchi holat uxlab yotgan odamni qorniga suv kiritib yuborilsa ro'zasi ochiladi bu ham tabiiy holat uxlab yotgan odamni qorniga kimdir suv kiritib yuborsa ro'zasi ochilar ekan o'n to'rtinchisi ayol kishi xizmatga yaramay qolaman deb taom yesa ham ro'zasi ochilib qazosini tutadi lekin kafforat vojib bo'lmaydi bu demak bunda qasddan ovqatlanish yo'q xizmatga yaramay qolaman degan maqsadda niyatda nimadir yeb yuborsa demak qazosi tutiladi ro'zasi ochilar ekan ayol kishida o'n beshinchisi ro'zadorligini unutgan holda taom yesa yoki jimo qilsa ro'zasi ochilmaydi yuqorida aytib o'tganimizdek ammo buning hukmini bilmay bo'lar ish bo'ldi deb yana taom yesa yoki jimo qilsa qazo ro'za tutib berish lozim bo'larkan endi bo'ldi ochilib ketdi mani ro'zam deb hukmini bilmasdan bir xilla e, yana ketidan ovqatlanishi yoki ayoli bilan yaqinlik qilish yoki suv ichishda davom etishi mumkin mana bu holatda ham ro'za ochilar ekan va qazosi tutilishi kerak bo'ladi o'n oltinchi holat ro'za tutishga kechasi emas kunduzi niyat qilib keyin bu niyatim to'g'ri bo'lmasa kerak degan shubha bilan taom yeyilsa ro'za ochiladi va qazo tutish vojib bo'ladi demak uxlab qolganda kechasi emas shu kunduzi ro'zani niyat qiladi bir xilla uxlab qoldim debdi keyin ye manimcha ro'zam ro'za bo'lmasa kerak manimcha ro'za tutmadimman deb yana ustiga ustak niyatdan keyin yana narsa yeb yuborsa o'sha kunni ro'zasi ochilar kan va qazosini tutib berar o'zi uxlab qolgan odam uyg'onib ketsa saharli vaqti o'tib ketgan bo'lsa niyat qilib og'zini yope kerak ya'ni hech narsa yemagan holatda suv ichmagan holatda ollohu akbar deb niyat qilib og'zini yopish kerak bo'ladi o'shanda o'sha ro'za ro'zalikcha turaveradi hisoblanaveradi ro'za tutgan hisoblanaveradi to iftorgacha o'sha iftordan iftor qiladi va yana o'sha ro'zasini og'zini ochish paytda og'zini ochadi hamma qator u ro'zador hisoblanadi uxlab qolgan odam o'rnidan turib niyat qilib hech narsa yemasdan og'zini yopsa u ro'zador hisoblanadi lekin indi, man, dip, demik, edo, bir xilla menimcha ro'zador emasman endi bugun yeyveraman ichaveraman deb yeb ichib yuboradigan bo'lsa demak u ro'zasi ochiladi o'zi aslida ro'zador edi u ro'zasi ochiladi va qazosini tutib berishi kerak bo'lar ekan o'n yettinchi holat hali tong otmagan bo'lsa kerak deb yeb ichgan yoki jimo qilgan odam tong otib bo'lganini bilib qolsa ro'zasini qazosini tutadi demak tong otib o'tib ketsa ham yeb ichib o'tirsa yoki jimo qilsa keyin bilib qolsa tong otib qolganini endi foydasi yo'q ro'zasi ochildi o'sha kunga qazosini tutish kerak bo'larkan o'n sakkizinchi holat quyosh botgan bo'lsa kerak deb yeb ichgan yoki jimo qilgan odam quyosh botmaganini bilib qolsa ro'zasini qazosini tutadi demak o'zi ro'zador endi iftorlikni kutyapti iftorlik bo'ldi quyosh botdi deb o'ylaydida yeb ichib ichibyuboradi ya'ni iftorlik vaqti kirmasidan oldin iftorlik kirdi deb o'ylagan holatda yeb ichib ichuboradi yoki ayoli bilan yaqinlik qilib qo'yadi mana bunday holatda ham ro'za ochilar ekan aynan o'sha kunni ro'zasini qazosini tutib berishi kerak bo'lar ekan bu narsadan ham ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi o'n to'qqizinchi shahvatini to'liq bo'lmagan holda qondirsa ham faqat qazo tutadi demak shahvati oxirigacha yakunlanmagan holatda qondirilib e, qolsa ham demak ro'zasini qazosini tutarkan yigirmanchisi quchoqlash o'pish va shunga o'xshash ishlar tufayli mani to'kilsa ro'zaning qazosi tutiladi demak e, mani o'sha erkakning e, farjidan chiqadigan suyuqlik hisoblanadi bu haqida ma'lumotga ega bo'lishingiz kerak mana shu narsa quchoqlashish ahli ayoli bilan bir o'pishish orqali to'kiladigan bo'lsa aynan jinsiy aloqa qilmagan holatda mani chiqadigan bo'lsa o'sha kuni ro'zasi ochilar ekan va o'sha kunni ro'zasini boshqa kuni qazosini tutib berish şey kerak bo'lar ekan bu narsadan ham ehtiyot bo'lish şey kerak yigirma birinchisi uxlab yotgan ayolga jinsiy yaqinlik qilinsa o'sha şey ayol ham qazo tutadi ya'ni ham jinsiy yaqinlik qilgan e, inson qazosini tutadi va hattoki kafforat vojib bo'ladi unga bilib turib uxlab yotgan ayolga ro'zador bo'lib turib yaqinlik qilsa e, uxlab yotgan ayolga bo'lsa faqat qazosi tutiladi uni ro'zasi ochiladi kafforat vojib bo'lmaydi chunki u ayol o'zi bilmagan edi va xohlamagan edi bu ishni bo'lishini shuning uchun unda faqat qazosi tutiladi kafforat vojib bo'lmaydi yigirma uchinchisi ramazon ro'zasidan boshqa ro'zani ochib yuborgan kishiga faqat qazo tutish vojib bo'ladi kafforat vojib bo'lmaydi demak bu kafforat vojib bo'ladigan holat haligi og'ir holat faqat ramazon ro'zasiga taalluqli ekan aynan ramazon ro'zasini mana farz ro'za ekanligini yana bir bor ta'kidlab o'tishimiz kerak va muhim ro'za ekanligini ta'kidlab o'tishimiz kerak mana shu farz bo'lgan muhim bo'lgan ro'zani qasddan buziladigan bo'lsa kafforat vojib bo'ladi endi ramazondan boshqa kuni ham odatda e, musulmonlar ro'za tutib yuradi o'sha dushanba payshanba kunlari nafl ro'za deymiz mana shu nafl ro'zada qasddan ochsa bilib turib ochsa kafforat vojib bo'lmaydi har qanaqa holatda ham faqat o'sha kunni qazosini tutadi e, qazo ro'zasini tutib beradi nafl ro'zasini buzib qo'ysa ham demak qazo ro'zasini tutadi lekin hech qanday holatda kafforat vojib bo'lmaydi u ro'zalarda demak bunday ro'zada de, og'ir jinoyat yo'q faqat qazosini tutib berish kerak bo'ladi o'sha kungina qarzini qoplab berish kerak bo'larekan